Kaliforniya sudlariga ko'ra uysiz odamlar eng ko'p qayerda vaqt o'tkazsa ovoz berish uchun o'sha yerdan ro'yxatdan o'tishi mumkin. Shahar ma'muriyatiga ko'ra Los-Anjelesda uysizlar muntazam ravishda ko'payib bormoqda. Ayni damda 66 mingdan ziyod odam o'z uyiga ega emas. Aholi ro'yxatga olinar ekan uysizlar soni aniqlashtiriladi. Kaliforniya shtati, jumladan Los-Anjeles bo'ylab tarixan uysizlarni kamaytirib ko'rsatishadi. Biz odamlar to'g'ri hisobga olinishiga harakat qilyapmiz, deydi Los-Anjeles missiyasi tashkiloti rahbari Troy Van. Aholini ro'yxatga olishda ma'lum qoidalarga rioya qilish kerak. Masalan, agar uysiz odam ko'chaning o'rtasida uxlayotgan bo'lsa, uni uyg'otish mumkin emas. Anketada uni hisobga olish kifoya. Kaliforniyada uysizlar uchun ayrim boshpanalar noyabrda bo'ladi. Saylovdan oldin ularni ro'yxatga olishda yordam beryapti. Uysiz odamning kundalik ehtiyojlaridan boshqa tashvishi yo'q degan yanglish tushuncha mavjud. Ko'p odamlar hozir koronavirus epidemiyasi tufayli uyidan ayrilmoqda, chunki ishini yo'qotib, ijara haqqini to'lolmayapti. Uysizlarning hammasi ham spirtli ichimliklarga ruju qo'ygan odamlar emas. Ba'zilari taqdir taqozosi bilan shunday holatga tushib qolgan, deydi Van. Pol ko'p yillardan beri Los-Anjelesning Skid Row mahallasida yashab keladi. Mamlakat bo'ylab uysizlarning eng katta qismi shahar markazidagi mana shu joyda turadi. Skid Row'dagi ko'p uysizlar kelayotgan saylovlarni faol muhokama qilmoqda. Har ikki nomzod menga manzur. Biri hali ham siyosatni o'zlashtirmoqda, ikkinchisida esa siyosiy tajriba keragidan ko'p, deydi Pol. Oldingi saylovlarda uysizlar boshpanalarda tashkil etilgan saylov uchastkalarida ovoz berardi. Biroq koronavirus pandemiyasi sabab bu yil bunday bo'lmaydi. Uysizlarga boshpana manzilini ko'rsatib, byulletenlarni pochta orqali olishga ruxsat berilgan. Odil Rozaliyev, Washington.